Ustoz otangday ulug', ustoz qadami qutlug', ustozning har kalomi ilmu hikmatga to'liq. Ustozning dili ravshan, ustoz makoni yorug', unib chiqar albatta ustoz tashlagan urug'. Temur bosh qo'ydi mangu ustozining poyiga. Ustoz o'xshar olamning quyoshiga, oyiga. Bilim nuri yog'ilar qadam qo'ygan joyiga. Yo'llar adolat, vafo, muhabbat saroyiga. Ota-ona farzandni keltiradi dunyoga. Ustoz esa cho'mdirar ilmu hikmat ziyoga. Ustoz otangday ulug', ustoz qadami qutlug'. Aziz ustozlarim, sizlarni bugungi bayramingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman.